Hamaga salom, sizlar bilan Bekxan o'rtoqligi TV Sharp Rock bir serveri yoxshi kelibsizlar. O'rtoqlar, bugun bizlar bilan har doimgidek o'zimizni zidoning ko'rib turganingizdek achkida yangi basharada mo'ylovlayo ichidigini yaqirib tashladi mo'ylovini. O'ynashini qaranglar buni. O'rtoqlar, bugungi videoda ozgina sal kechirib aytaman, lekin Doniyning videosida ko'rgansizlar, obnovleniya bo'ldi. Juda zo'r obnovleniya. Qiziq tarafi mashinalarni arendaga funksionalni beradigan bo'ldi. Shu narsa menga juda yoqdi. Men o'zim arenda bilan shug'ullanaman, agar bilsanglar. Menda yana bitta vazmoyish tug'ildi. Men bilan Doniyda biza yangi kirgan o'yinchilarga, endi mashinamizni arendaga berib tura olamiz. Ov. Veske? Ov. Siz video boshlashingizdan ishim yiringlar, mazam. Ha, mayli endi. Atalar kutib o'tirishga besh javob beraman. Ishingni orqasida atalar kutib o'tirish yarada. O'rtoqlar, endi mashinani arendaga beramiz. Kelsanglar 100 soatga sizlarga arendaga mashinani berib qo'yamiz. Shuto arendaga berganimizdan keyin 100 soat mashina sizlarda bo'ladi. Sizlardan hech kim ola olmaydi. Opqolmaydi men yoki Doni hech kim shu soat tugamaguncha ola olmaydi. Hozircha shu mashina, ikkita mashina. Mana hozircha mana shu ikkita mashina, yana sizlarni aktivlarga qarab ko'paytiramiz. Sizlar 100 soat ichida bemalol 5-chi urving bo'la olasizlar. Bemalol bizlarda qiz tasha olasizlar, ichiga bemalol kontrabanda ham yig'a olasizlar o'yinni ichida. O'shani yig'a olib bemalol 5-chi urving bo'la olishingizga, mashinalarga pul to'plashingizga 100 minut bemalol yetadi. 100 soat deganim, uzr kechirasizlar. 100 soat bemalol yetadi mana mashina mashinalarni. Beramiz ikkalasi bunisini kiyasiz. Mana haydab yurgan mashinani aloqasi yo'q. Bu mana nima, mana oti mana buni? Camry, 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 Toyota. Camry Doning bunga anaqa yashidan tushgan. Men mana buni salondan sotib olganman. Hozir Doniga berdim. Esingizda bo'lsa, bu o'shada video oluvdi, noldan ko'tarib o'shanda olingan mashina. Bechara o'sha video ham yo'q qoldi. Hozir yo'q endi u mashina. Hozir mana mana shu ikkalasini endi sizlarga arendaga beramiz. Masalan, arendaga berish uchun berkina mashina oldiga keling. Mana mashina oldiga keling. Mən X6M bu ortaqlar. X6. Bu nə maşın? Mənim anaqa mənim üçün G tugmasını basırsınızlar, G ni basdıqdan keyin mən bunaqa dumala menyu çıxıb gəlir. Şo da imuçtəyə girəndə arenda var. Arendaya girib pulunu yazırsınızlar məsələn. Maşın qıb durub. Bunda qısarı oldu. Mən arendaya təklif qıldım Doniyə. Doni hazır hop deydi. Niye qapdimadiz? Siz ancha deb o'ylayapsiz, buncha pulim ham yo'q yonida, 10 million ha? Menga bering, hatto mana hatto menga ham bering. Biz sizlarga berganimizda bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Sizga arendaga bering? Ha. Nomeri yo'q. Nima? Mashina nomeri registratsiya qilinmagan. Registratsiya qilinmagan, yuring ketdi. O'tiring. Ketdi, mashina bor, registratsiya qilamiz. O'y, bor mana shu avtomobildagi hamma mashinani registratsiya qiladigan. Gapirmay, bor, mintlarga ish topildi, o'sha yerda turib oladigan bo'lib qoldi-yu. Aşağı yapırmayın. Prosta takı pul işle oturuştu. Maşinanı tezliği cah ona kız zor emez. Doğru yani 300 doğru yürüyordu. Lekin tekin gaya keçirasız. Lekin 5 saatte bu silage ve malal kız taşışki ana kalagi yetedi. 100 saat ki veriledi. Ondan aşağı ge, ondan uyağı ge. Dersi uzayla arayılan tort bitesiyle. Uyağı uzayla çünü 5. uruyum bulup. 100 saat bir yanı. 5. uruyum buluş nimege kere. 5. uruyum buluş çoğun. Hazır organizasyonlarda, işlerde. Hamma ishlarni ko'tarib qo'ydi. Misol uchun bitta sxema qilish, endi o'yin ichida yurganlar yoki videoyimizni kuzatib yurganlar biladi. Bitta sxema qilish oldin 10 ming edi. Uni ham o'sha organizatsiyani, o'sha oilani egasidan olardi. O'sha kim sxema tarqatayotgan bo'lsa, sxema borib topshirasiz, u kidat qilib aldab ketishi ham mumkin edi. Endi unaqa emas. Endi sizlarga sistema avtomatik to'laydi. Sxema qilganingizda shu yerga avtomatik 12 ming dollar pul tushadi. Keyin go'sh, musor, shunaqa narsalar bor. U kontrakt qilganda ham har bitta musor uchun 686 dollarmi? 686 yoki 700 dollarga yaqin pul to'laydi har bittasiga. Undan 40 ta topshirish kerak. I go'shga 139, 140, 150 dollarmi shunaqa pul to'laydi. Bizani Discordga kirsanglar hammasi yozib qo'yilgan. Nech pul qanaqa berishi. U juda ham yaxshi farm. Keyin temboli bu anaqada aynan bizani simyada o'zimizani sim mani mandagi ham familiya oilasida qilmoqchi bo'lsanglar, bizda reputatsiya olingan. Bu reputatsiya uchun men bundan qo'ring. Bu reputatsiya uchun pul yana ham oshadi. Hamma sxema qilganda 12 ming dollar olsa,
ham familiyadagi bolalar qilganda 15 ming dollar pul oladi. Vashe bu 15 ming. Nima bu? Bu ekonomikaga 15 ming pul juda ham zo'r. U pulni har 4 soatda olsanglar bo'ladi. Birinchi qilganingizga masalan mendan 15 ming olsanglar, ikkinchisiga 12 mingdan bemalol boshqa odamnikini ham qilib yuborasizlar. Vayna semya bo'ldi. Kelsanglar, agar ochishmaga qiziqsanglar agar. Jani ochish yuboraman, men faqat ochish uchun kiraman, farm kerak emas deganlar ham bo'ladi-da shunaqa. Atak o'zi farmchik bo'ladi, mamlakat otgani kiraman deydi. Men faqat otgani kiraman deydi, atak o'zi polni farmda bo'ladi. Nobodo shunaqa ochishni xohlaganlar uchun ham vayna semya bo'ldi, uning uchun 5-chi o'ring bo'lishi shart. 5-chi o'ring bo'lganingizdan keyin sizlar ham bemalol vayna semyaga borib, ochishmaga borishingiz mumkin. Aruje, paruje, bronik, muroniklardan muammo yo'q, hammasi beriladi. Xullas shunaqa, mana mashhur mashinalar arendaga beriladi. Keyingi yangilik o'rtoqlar, bu juda ham yaxshi xabar. Ayniqsa Aliyor uchun, mana mashhur DM qiladigan, prosta takki o'ldirib ketadiganlar uchun juda ham yaxshi yangilik. GTA 5 RP'da yangi demargan sistemasi qo'yildi. Bu demarganda mana Aliyor o'sha necha marta tushdi, Yusuf shu yerda yashayapti. Demarganda endi boshqacha bo'ladi. Masalan, sizlarga 1 soat demargan bersa, har 1 sekund 10 sekunddan o'tadi. 10 ga ko'paytiriladi. 1 soatga berdi demargan degan 10 soat. O'tta ish bor, tikuvchilik ish yoki shunaqa ishlar bor. O'sha ishlarni qilsanglar 30 sekunddan kamayadi. AFK turib o'tkazib yormoqchi bo'lsanglar ham u o'tmaydi. AFK tursanglar sizlarga savol beradi. Har 10 minutdami, har 15 minutdami sizlarga ekraningizda savol paydo bo'ladi. O'sha savolga noto'g'ri javob bersanglar ham yana 30 sekund unaqaligiga qo'shiladi. O'sha jazo muddatiga qo'shiladi. Javob bermay prosta ignor qilsanglar ham babi qo'shiladi. To'g'ri javob bersanglar 30 sekund kesib tashlaydi. Lozim ana endi Doni bizga ko'rsatadi. Arenda ichi ham kelib qopti-ku. Hozir. Zdorovran. Zdorov. A ты можешь мне довести до штрафстенки, пожалуйста? Я тебе тачку заведу, ты сам поедешь. Потом напишешь, я разну тачку. Может, нам яку берем? Кемри керем? Кемри яку беру, а? Садись этой камерой. Так, когда доедешь, напиши, я разну ее. Куда заходить? Куда меня садиться? Вот на камере садись на руль. А, едь, куда тебе нужен. Потом напиши мне. Я разну ее. Мен весе балансына күлбас. Хоп. Бери арен деген. Мен күлганым жок, мен туура гапырдым. Ке деп күлдүз бесе балансына. Өлтүрүп коям ал. О, жаным канча? Маникидан кам. Азыр өлөсө болду, токтоң, токтоң азыр өлөт бит. Бери арен деген. Аренде менюсун көрөсүңөр. Алданып калмаслыгыңыз үчүн. Нобада башка анакадан арендеге алышыңыз мүмкүн. Mana arendaga berganda mana yozuv chiqadi, bilib mashina tunab qilingani, qilinmagani, modifikatsiya qo'yilgani, qo'yilmagani. Arendaga 4 soatga mana 50 ming deb ko'rsatib bekorlarni aytibdi. Bu mashina 50 ming deb aytdi, uyin qurgur, insofsiz. Mana bitta hammasini yozib qo'ygan. Sizlar bu mashinani arendaga olganingizdan keyin kak sobstvenniy mashinalarda ishlatasizlar. Uyingiz bo'lsa, uyingiz bo'lsa, uydan olib chiqasizlar, agar kvartiralar bo'lsa kvartiradan. Agar uy ham kvartira ham bo'lsa uydan chiqadi, mashina kvartiradan chiqmaydi. Uyingiz ham kvartiralar ham yo'q bo'lsa, shtrafstoyanka yoki parkovkadan borib olib chiqasizlar. Boshqa yo'li yo'q. Mana shunaqa qilib mashinaga arendaga qo'yib qo'yildi. Arendaga bergan odam yoki siz arendaga bersangiz, o'yinda bo'lishingiz shart emas. O'yinda bo'lmasa, mashina egasiga yuraveradi. Men arendaga olmadim mana qisqa. Mana berdim men. Nima qilaman men buningni? Hozir qabul qilishini ko'rsang-da foyda bo'lishini anaqangizda. Ara resq uydan chiqing, ko'rsating yo'q odam. Arendaga olgandan keyin mana telefonga kirasizlar, avtoga kirsanglar shu yerda paydo bo'lib qoladi. Hozir mana juda ko'p mashinalarim yo'q arendada, o'shaning uchun ana qaram qolmaydi. Mana Kia Ceed, Mercedes deganda mana yonimda turibdi, evakuirovat qilsam, uydan chiqadi, zakonchit arenda qilib, arendani atmay qo'rsam ham bo'ladi. Ey, keyin bu arendaga olgan mashinalar mashinalar iPhone'da bosasizlar, personajga kirasizlar, nastroykaga kirib turib, birinchi o'rinda promo kodga kirib, mana shu bek deb yozasizlar, sizlarga juda ham tez boost beradi, 5 bo'lishingizga juda ham tez yordam beradi. Mana bu bek deb yozsangiz, sizlarga eng muhimi 10 kunga VIP beradi. VIP-kani mana bu qadar olasizlar. Yana 3 kun arendada bo'lar ekan. Va personajga kirganingizdan keyin, mana shu yerda qarasizlar, endi menda ko'p mashina turibdi, sizlarda bitta yo'q, o'sha yangi kirganlarda bitta mashina turgan bo'ladi. Qani kelsin. Shu arendaga olganlar. Mana
Kiyasiyet mana. Menda arendada qachon tugachini ham yozib qo'yilgan. Agar sizlar xohlasangizlar, mashinani kerak emas bo'lsa, endi bu sizlarning xohishingizga qarab arendaga kirasizlar, telefonga kirasizlar, telefondan mashinaga kirib turib, zakanchist arendu dedi, 5 gacha sanaydi, egasiga qaytarib yuborishingiz mumkin. Agar lekin shuni qilmaguningizcha, shu berilgan vaqtdan oldin egasiga qaytmaydi. Men atkazatib arenda qilaman, bo'ldi, mana doning o'ziga qaytib ketdi. Rahmat, men ketdim. Hayır. Mening ismim Hey. Xullas, shunaqa qisqacha video bo'ldi, o'rtoqlar, ma'lumotli. Yana yangi videolar chiqadi, xudo xolasi videolar olamiz. Yana kommentariyada yozib qoldiringlar, 10 ta ishlarni chiqazdim. Sizlarga yoqdimi, yo'qmi? Endi gospodarstvoga qanaqa kirish, crime'ga qanaqa kirish, shular haqida ham videoni mana shunaqa qisqacha ma'lumotlar bilan chiqarishga harakat qilaman. Kommentariyada obizatsiyani yozib qoldiringlar. Bu narsa sizlarga yoqotimi, ma'qul kelyaptimi, yo'qmi? Bo'lsin, hammaga xayr, sog'salomat bo'linglar. Endi bu jam unaqa kulgili video oldina yorvormasidik. Asl informativni video bo'ldi, yangi kirayotgan. Informativni video bo'ldi, yangi kirayotganlarga. Mana mana shu 3 ta mashina sizlarga arendaga beriladi. Tekinga. 100 soatda bemalol 5-chi o'rin bo'ladi. 100 soat 2 dollar bo'ladi. Bo'lsa hammaga xayr, sog'salomat bo'linglar, yana keyingi video streamlarda ko'rishguncha o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Hammadan menga xayr, mandan hammaga xayr, sog'salomat bo'linglar. Ha, xayr. 5 soat pul berasiz menga 1 million qarz.